O'zbek so'mida pul ishlashni bilmayotgan bo'lsangiz, bugungi videomiz aynan siz uchun. To'liq ma'lumot olish uchun, sizga kerakli bo'lgan ma'lumotlarni olish uchun videoni oxirigacha ko'ring, keyin afsuslanib qolmang. Biz videoni boshladik. Undan oldin har doimgidek tekin pullarimiz g'oliblarini tarqatamiz. Har doim hammasi yozyapti, ya'ni ana shu konkursda g'olib bo'lganlar albatta yozyapti va pullarni o'tkazib beryapmiz va sovg'asini olganlik haqida kommentariyada ham va ana shu guruhimizda ham yozib qoldirishyapti. Endi Telegram kanalimizda ham qanaqadir konkurs qilib qolishimiz mumkin. Shuning uchun obuna bo'lib qo'ying. Birinchi g'olibimiz ko'rib turganingizda qora bo'ri akkauntiga esa xorimay aka deb yozib qoldirgan ekan. Bu odamimizdan hozir 50 rubl pul yutib oldi. Ikkinchisi esa Doniyor Asqarov akkauntiga esa KF deb yozib qoldirgan ekan. Bu odamimizdan 30 rubl pul yutib oldi. Albatta g'oliblar Telegram orqali to'liq isbotlanib tashlab biz bilan bog'lansin. Bu botni sizlarga oldin video qilgandim. Skromniy mayniga tegishli bo'lgan Skromniy mayni boti. Bu botda biz oldin prosta video qilgandik. Endi biz bu botga sarmoya kiritib ko'ramiz. Aytgancha bir narsani aytib qo'yay. Agar qanaqadir sizlarda to'lovlarda yoki bo'lmasa sarmoya kiritganingizda yoki pul yechayotganingizda muammo bo'lsa, albatta shu adminga yozing. Admin javob bermasa, menga screenshotlarini to'liq tashab, isbotlari bilan bog'lanishingizni maslahat beraman. Men qo'ldan kelgancha hal qilib beraman. Bu gapni nimaga aytayapman? Oramizda shunaqa qanaqadir to'lov haqida muammolar bo'layotganlar bor ekan. Endi men bu botni yaqindan bilmayman. Shuning uchun sizlarga prosta ogohlantirib qo'yayapman. Pul kiritadigan bo'lsangizlar, bemalol o'zingizlar xohlagan kiritishingiz mumkin. Men pul kiritdim, ko'rishingiz mumkin. Hozir sizlar bilan ko'zingizlarning oldida sarmoya kiritib ko'rsatib beraman. VIP bo'limiga sizlar atigi 30 ming so'm sarmoya kiritib kuniga 2,5 ming so'm pul olsangizlar bo'ladi. VIP 2 esa sizlar 60 ming so'm sarmoya kiritib kuniga 5 ming so'mdan pul olsangizlar bo'ladi. Ya'ni bu VIPlar sizlar kundalik daromad olishingizni hal qilib beruvchi narsa. Bularni sotib olish uchun botga sarmoya kiritish kerak bo'ladi o'zbek so'mida bank kartalari orqali. Xo'p, VIP 3 esa ko'rib turganingizda 150 ming so'm va kuniga sizlar 13 ming so'mdan kundalik daromad olsangizlar bo'ladi va u pullar 20 ming so'mga yetganda bank kartalariga yechib olsangizlar bo'ladi. Bu ozgina kichkinalik qiladi. Sizlar bilan birgalikda VIP 4 ni sotib olamiz. Hozir sizlar bilan VIP 4 ni narxini va daromadlarini birgalikda tanishib chiqamiz. Ko'rib turganingizda VIP 4 ni narxi 250 ming so'm va biz kuniga 21 ming so'mdan pul olib borsak bo'ladi va u pullarni biz har kuni yechib olsak bo'ladi. Ya'ni men aynan mana shu tarifga ulanaman. Chunki minimal pul 20 ming so'mni tashkil etadi. Uning uchun biz birinchi bo'lib o'zimiz balansimizni to'ldirib olgan bo'lishimiz kerak. Uning uchun do'stlar, sizlar mana bu VIP 5 va VIP 6 tariflarini tanishtirib o'taman. Bu 500 ming so'm. Endi bular o'zingizlar xohishingizga qarab sarmoya kiritinglar. Bilasizlar, bitta bu loyihada emas, balki hamma loyihada ham eng katta tariflarga sarmoya kiritishni unchalik maslahat bermaymiz. Endi bu yog'i o'zingizlarga qarab risk qilsanglar, balki o'xshab qolishi ham mumkin. Xo'p, VIP 6 ning narxi 650 ming so'm, kuniga 55 ming so'mdan shunday yechib olsanglar bo'ladi. Xo'p, endi sizlar bilan bu botga hozir sarmoya kiritib ko'ramiz. Men bu botdan hali pul yetganim yo'q, to'g'risini aytaman. Pul yetsan, chekini screenshotini albatta tashlab qo'yaman. Pul kiritish uchun pul kiritish tugmachasini bosamiz. Ko'rishingiz mumkin, bizga bank karta berdi. Mana shu bank kartaga biz kopiya qilib pul o'tkazishimiz kerak va o'tkazganimizdan keyin mana bu joyda главный админ degani bor ekan. Mana shunga bog'lanib biz screenshotlarni tashlashimiz kerak. Xo'p, biz pul o'tkazganimiz kerak, screenshot tashadik va endi hozir yozib ko'ramiz. Pulimiz qancha vaqtda tushirib berar ekan, rostdan tushirib beradimikin yoki yo'q. Agar sizda muammo bo'ladigan bo'lsa, bemalol ana shu adminlarga yozsanglar bo'ladi yoki men bilan bog'lansanglar bo'ladi. Hozir ko'ramiz, 1 minut dedi. Endi biz botga ham o'tib tekshirib ko'ramiz, ya'ni pulimiz qanchalik kelar ekan. Xo'p, ko'rishingiz mumkin, siz VIP daraja sotib olishingiz mumkin dedi. Botga ham o'tib ko'radigan bo'lsa, ko'rsanglar 268 ming so'm pulimiz ko'paydi. Endi biz pastda VIP zona degan bo'lim bor, bilasizlar, ya'ni ana shu bo'lim orqali sizlar bilan hozir VIP darajalarni sotib olib ko'ramiz. Xo'p, bu joyda mana bo'ldi. Biz bitta start bosib oldik. Endi VIP zona tugmachasini bosamiz. Bosganimizdan keyin hozir ozgina internetda muammo mana. Endi biz VIP 4 degan ustiga bir marta bosishimiz kerak va bosganimizdan keyin bu joyda ko'rishingiz mumkin 250 ming so'm va biz har kuni 21 ming so'm daromad olsak bo'ladi va ko'rishingiz mumkin, ofarin, siz VIP daraja sotib oldingiz deyapti. Endi biz kundalik daromad olib borsak bo'ladi. Xo'p, tariflarning tugmachasini bosadigan bo'lsak, do'stlar, bu joyda ko'rishingiz mumkin 21 ming so'm biz har kuni pul olsak bo'lar ekan va biz VIP to'rida ekamiz va hali 30 kun ishlaydi deyapti. Biz 30 kun davomida shunaqa kundalik daromad olib borsak bo'ladi. Endi referral va boshqa bo'limlarni o'zingizlar bilasizlar, do'stlar. Ularni tanishtirib o'tmasdan pul yetish ko'rsataman sizlarga. Pul yetish bosadigan bo'lsa, ko'rishingiz mumkin minimal pul yetish 20 ming so'm deyilyapti. Albatta, hisobinglarda pul bo'lsa, sizlardan sirasi qancha pul yetishlarini yoki bank kartalarini so'raydi. Ana shu so'ragan narsasini kiritib turib, bemalol pulinglarni yechib olsanglar bo'ladi. Uzog'i adashmasam bir kunda deyilgan, endi 1-2 soatda balki tushirib berishsa kerak. Hammaga rahmat, salomat bo'linglar.
Botun sılkasını her dönemde apisyenlerde kaldırıp koyamın dostu. Bu videomuzda konkurs var. Yani şu konkursda hem işler öküde beymalol tekin yani sarmayaslarınızı pulla YouTube alışıyla mümkün. Ve beymalol o pullarge yani abrot klub saytlarda köpaytırışıyla mümkün. Özüyle hakşıyla karar. Hamiga rahmat dostlar. Salamat. Borile.